Hammaga salom, siz Rizif kanaldasiz. Bugun biz dahshatli va fantastik janrdagi The Cabin in the Woods nomli filmni aytib beramiz. Filmda olimlar talabalardan tajriba quyonchasi sifatida foydalanishmoqchi bo'lishadi, ammo hamma ish chappasiga ketadi. Videoni boshlashdan oldin shu videoga bitta like va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolardik. Bu siz uchun 5 sekundlik ish, lekin bizga bundan ham zo'r filmlarni chiqarishimizga motivatsiya bo'ladi. Oldindan katta rahmat, yaxshilab o'rnashib oling. Tayyor bo'lsangiz, qani boshladik. Sirli yer osti laboratoriyasida Gary va Steve uydagi hayotlarini muhokama qilmoqdalar. Wendy kelib ularni to'xtatadi va Stokgolm muvaffaqiyatsizlikka uchraganini aytadi. Ya'ni faqat ular va Yaponiya qolgan. Ammo erkaklar xavotirga tushmaydi. Chunki Yaponiya har doim birinchi o'rinda bo'lgan va bu Amerika laboratoriyasi ikkinchi o'rinda. Shuning uchun ular ishni muammosiz tugatishlari kerak. Ayni paytda kollejning 5 talabasi ta'tilga tayyorlanmoqda. U yerda Deni, Kurt va sevgilisi Jules, Holden va Marti. Ular mashinaga hamma narsalarni, jumladan Kurtning mototsiklini ham joylashadi va o'rmonga dam olish uchun ketishadi. Uyning tomida shubhali odam boshliqlariga guruh ketayotganini aytadi. Ular yo'lda ancha uzoqlashganda Jules antenna yo'qligini payqaydi va Marti ularga nega yo'qligini tushuntiradi. Shu bilan birga Gary va Steve laboratoriya xonasida kompyuterlarni tayyorlay boshlaydilar. Shuningdek, ular xonaning yangi xavfsizlik xizmati xodimi Daniel bilan uchrashadilar. U o'zini har narsaga tayyorman deb hisoblaydi. Biroz vaqt o'tgach, guruh yoqilg'i quyish shaxobchasiga to'xtashadi. U tashlandiq ko'rinadi. Holden binoga kiradi va juda qo'rqinchli narsalar to'plamini ko'radi. To'satdan Mordekay keladi. Erkak ular aytayotgan joyni biladi va ko'plab odamlar kelib ketganini ko'rganini aytadi. U ularga yo'l-yo'riq ko'rsatib, gaz u yerga yetib borish uchun yetarli ekanligini, biroq qaytib kelish ularning problemalari ekanligini ta'kidlaydi. Yana bir necha mil yurgandan so'ng, guruh tog' ostidagi tunneldan o'tishadi. Ularning yonida uchayotgan qush ko'rinmas devorga uriladi va bu hudud kuch maydoni bilan o'ralganligini ko'rsatadi. Bir necha daqiqadan so'ng, guruh uyga yetib boradi. Holden xonasida juda dahshatli rasmni ko'radi va uni olib qo'yadi. Faqat Denining xonasida bir tomonlama oyna borligini bilib oladi. Holden Denining kim yechayotganini ko'rib, darhol uni to'xtatishga qichqiradi va oynani hammaga ko'rsatishga chaqiradi. Biroz hazillardan so'ng Holden Deniga xonani almashtirishni taklif qiladi va Deni bundan minnatdor. Keyin u Holdenning ham kim yechayotganini ko'rib, rasmni joyiga qo'yib, rasmni parda bilan yopib qo'yadi. Laboratoriyada ular xona ichida nima sodir bo'layotganini yozib olishayotgani ma'lum bo'ladi. Ular kirish ssenariysini yozishni muhokama qiladilar. Ularning suhbatini to'satdan Mordekay qo'ng'iroq qilib to'xtatadi va u ularga talabalarning yo'lda ekanliklarini aytadi. Do'stlar kunni yo'lda o'tkazishayotganda Gary va Steve talabalar uyda nima qilishlari haqida garov o'ynashni boshlaydilar. Danielning fikricha, bunday qilish mumkin emas. Ammo Wendy bu juda qiyin ishni osonlashtirish uchun kerakligini ta'kidlaydi. Daniel talabalar bu haqda biladimi deb so'raganda, Steve unga bu ahamiyatsiz ekanligini tushuntiradi. Shuningdek, Daniel ular tomonidan boshqariladigan natijaga pul tikish adolatsizligini aytadi. Biroq, Steve va Garyning aytishicha, tizim bunda ishlamaydi. Oxirgi tanlovni talabalarning o'zlari qilishlari kerak. Ular Mordekayning ogohlantirishini e'tiborsiz qoldirishni tanladilar va agar ular yana xato qilsalar, ular jazolanishi mumkin. Kech tushganda talabalar haqiqatmi yoki jasorat o'yinini o'ynashadi. Yul devorga osilgan bo'ri boshini o'pishga jur'at etadi va u o'zini qo'rqmagandek tutadi. Keyin Deni jasoratni tanlaydi va shu payt ularning orqasida podval eshigi ochiladi. Talabalar buni shamol qildi deb o'ylashadi va Deni o'sha yerga kirishi kerak. U yerga kirganida xunuk qo'g'irchoqlar va eski pianinoni ko'radi. To'satdan bir qizning surati Denini qo'rqitadi va u baqirib boshqalarni ham pastga tushishga majbur qiladi.
Marta chiroqni yoqadi va ular yanada dahshatli narsalarni topadilar. Bu esa Martinni bu yerda qolmaslik kerak deb o'ylashga majbur qiladi. Ayniqsa u shivrlayotgan ovozni eshitganida. Qolganlar unga e'tibor bermay, balerina va g'alati to'p solingan musiqa qutisi kabi narsalarni ko'rishni boshladilar. Ammo ularni kundalik topib olgan Deni to'xtatadi. U bu uyga egalik qilgan birinchi oila otasi tomonidan qiynoqqa solingani. Qizi esa ularga muqaddas ruhlarni olib keladigan ba'zi ibodatlar yozilgan kitob topib olgani haqida parchalarni o'qiydi. Sahifada lotin tilida bir nechta satrlar bor va Marti Denidan ularni o'qimaslikni so'raydi. Lekin Deni baribir buni o'qiydi. Bu oilaning jasadlarini o'limdan qaytarishga olib keladi va laboratoriyadagi odamlar texnik xizmat ko'rsatish xodimlari garovda g'alaba qozonganini nishonlaydilar. Ma'lum bo'lishicha, ularning garovi talabalarni qaysi buyum bilan o'ynashiga qarab qanday yirtqich hayvonlarga hujum qilishga asoslangan. Steven va Gary butun dunyo bo'ylab bir xil ish qilinayotganini ko'rsatadigan ekranlarni tekshirishadi. Yaponiyadan tashqari barcha boshqa mamlakatlar muvaffaqiyatsizlikka uchragan. Yaponiya maktabida yosh qizlar dahshatli arvoh bilan shug'ullanishmoqda. Shundan so'ng talabalar yuqoriga ko'tarilishadi. Kurt va Yuls o'zlarini g'alati tutishni davom etadilar. Kurt ichib jirkanch fikr bildiradi. Yuls esa ahmoqlardek raqsga tushadi va hazillashib Martinga ko'z suzadi. Qolganlarining kayfiyati yo'qligi sababli Kurt va Yuls o'rmonda seriozni ishlarni qilish uchun ketishadi. Marti Denidan do'stlari g'alati harakat qilinayotganini sezmayapsanmi deb so'raydi va u bularning ortida qo'g'irchoqlar turgandek his qilganini aytadi. Deni unga chekayotgan narsaning ta'siri ekanligini aytadi. Shuning uchun Marti yotoqxonasiga borib dam olishga qaror qiladi. Yolg'iz qolgan Deni va Holden o'pishni boshlaydilar. Ayni paytda Kurt seriozni ish qilmoqchi, lekin Yuz yechinmoqchi emas, chunki havo sovuq. Laboratoriyadagilarning hafsalasi pir bo'ldi, chunki ular seriozni ishni ko'rishni xohladilar va Yuzning fikrini o'zgartirish uchun feromonlarni chaqiradilar. Ularni kayfiyati ko'tarila boshlaganda, texniklar o'ta romantik joy yaratish uchun maxsus chiroqni ham yoqadilar. Kurt va Yuls yotib, seriozni ishlar qilishni boshlaydilar. Natijada Yuls ko'kragini kameralarga ko'rsatib qo'yadi. Daniel bu cho'zilib ketdi deb hayron bo'ladi. Lekin Steve mijozni mamnun qilish kerakligini tushuntiradi. To'satdan zombi paydo bo'lib, Yulsning qo'liga pichoq uradi va Kurt uni himoya qilish uchun zombiga sakraydi, lekin zombi uning yelkasiga pichoq uradi. Kurt uni itarib yuboradi va yelkasidan pichoqni olib tashlaydi va ikkinchi zombi keladi. U Kurtni yiqitib va Yulsni qo'lga olish uchun zanjirdan foydalanadi. Birinchi zombi Kurtni ular Yulsni qanday o'ldirganini ko'rishga majbur qiladi. Laboratoriyada Steve va Gary ibodat qilib, Yulsni o'limi qurbonlik ekanligini aytib, Steve Yulsning qonini sirli qurilmaga tushiradi. Uyda Marti yana ovozni eshitib, tekshirishga qaror qiladi. Avvaliga u o'zini yengillashtirish uchun to'xtaydi va osmonda yulduzlar yo'qligini payqaydi. To'satdan zombilardan biri paydo bo'lib, asta-sekin unga yaqinlasha boshlaydi. Lekin o'sha paytda Kurt paydo bo'lib, zombini itarib yuboradi va Martinni uyiga olib kiradi. Keyin Kurt hammaga Yuls o'lganini va ular ketishlari kerakligini aytadi. Martinning ogohlantirishlariga qaramay, Deni eshikni ochadi va zombi Yulsni boshini unga tashlaydi. Kurt va Holden zombini tashqarida ushlab, eshikni qulflashga shoshilishayotganda Deni qichqiradi. Kurtning ta'kidlashicha, xavfsizlik uchun birga harakat qilishlari muhim va ular har bir deraza va eshikni yopishlari kerak. Bu laboratoriya uchun ishni qiyinlashtirishi mumkin. Shuning uchun texniklar chalg'ituvchi gaz chiqarishadi. Bu Kurtning fikrini o'zgartiradi va u ko'proq joyni yopish uchun bo'linish kerakligini aytadi. Har bir talaba o'z xonasiga yuguradi va texnik xodimlar eshiklarni qulflaydi. Marti derazani yopishga shoshiladi va tasodifan chiroqni o'chirib qo'yadi. Shu payt u yashirin kamerani topadi. Steve uni unuttiradigan biron narsani olish uchun kimyo laboratoriyasiga murojaat qiladi. Lekin Gary uni to'xtatib qo'yadi, chunki yo'lda allaqachon zombi bor. Marti, bu reality show mi deb hayron bo'ladi.
U deraza yonida turganida zombi uni tortib oladi. Ular bir-birlarini urishadi, lekin zombi Martinni pichoqlab o'rmonga sudrab olib boradi. Keyin texniklar yana Martinning qonini ham olishadi. Yer qimirlay boshlaydi va Dananing derazasidan zombi kirib keladi. U yordam so'rab yig'lay boshlaydi va Holden uni qutqaradi. Bu yerda yana bir zombi bostirib kirishga urinmoqda va Holden hujumni to'sish uchun karavotni siljitganda Deni boshqa yer to'la eshigini topadi. U chiroq yordamida uning xavfsizligini tekshiradi va Kurt ularga qo'shilish uchun kelganida Holden unga eshigini ocha olmasligini, Kurt yer to'laga yashirinishni aytadi. Holden va Deni yangi yer to'laga kirib, otalari oilani o'ldirgan xona ekanligini tushunishadi. To'satdan yer to'la eshigi ochiladi va zombi Holdenni zanjir yordamida tortadi. Deni uni zudlik bilan ushlaydi va zombi boshqa harakatlarni olmaguncha pichoqlaydi. Gari kalitni ishga tushiradi. Natijada Denining qo'lidagi pichoq unga to'g uradi va u uni tashlab yuboradi. To'satdan boshqa eshik ochiladi va Kurt qo'shni podvaldan chiqib Holden va Deniga chiqish yo'lini topganini aytadi. Ular qorong'u yo'lak bo'ylab yurishadi. Ular eshikdagi qonli qo'l izini sezmay, mashinada qochib ketishadi. Bu orada yapon o'quvchi qizlar arvohni qo'yib chiqarishga muvaffaq bo'lishadi. Ya'ni faqat Amerika jamoasi qoldi. Wendy, Steve va Garyga qo'ng'iroq qilib, ularga o'z boshimchalik qilganliklarini aytadi va ularga buni jiddiy qabul qilishlarini eslatadi. O'sha paytda Gari mashinani yoqib tunnelga yetib borishini payqaydi. Gari g'orni buzib tashlashga nima xalaqit berayotganini tekshirishga shoshiladi va tizimda nosozlik borligini aniqlaydi. Mashina tunnelga kirishi bilan Gari simlarni tutashtiradi va nihoyat tunnel qulab tushadi. Kurt tezda reaksiya bildirib orqaga qaytadi. Yagona yo'l jarlikdan sakrab o'tish, lekin ularga arqon yo'q. Kurt mototsiklda sakrab o'tishga qaror qiladi, chunki u oldin katta sakrashlarni amalga oshirgan. Afsuski, Kurt sakraganda u ko'rinmas devorga uriladi va tubsizlikka qulaydi. Deni va Marti kimdir sahna ortidagi narsalarni boshqarayotganini tushunishadi. Texniklar boshqa tosh o'ymakorligini to'ldirish uchun Kurtning qonini ham olishadi. Holden va Deni uyga qaytishga qaror qilishadi, chunki Holden u yerdan yo'l topish mumkin deb o'ylaydi. Uning so'zlarini to'satdan orqadan kelgan pichoq to'xtatadi. Deni mashinada zombi borligini ko'rib qichqiradi. Zombi Denini qo'lga olmoqchi bo'ladi, lekin u suvga sakraydi. Laboratoriyadagi texniklar esa ichimlik bilan nishonlashmoqda. Daniel Deni halam tirik ekanligini va ular nima uchun xursand bo'lishayotganini tushunmaydi. Biroq Steve tegmaganlar qurbonligi oxirgi marta qilinsa va u birinchi bo'lib azob chekishi shart emasligini tushuntiradi. Deni qirg'oqqa yetib kelganda zombi hujumiga uchraydi va laboratoriya xodimlari ziyofat uyushtirishadi. Shu payt telefon jiringlay boshlaydi va Steve telefonni ko'tarib, qurbonliklardan biri hali ham tirik, shuning uchun marosim tugallanmaganligini biladi. Qirg'oqdagi zombi Denini o'ldirmoqchi edi. To'satdan Marti unga yordam berish uchun paydo bo'ladi. Ular zombini urib ko'lga tashlashadi. Keyin zombi hali ham ularni kuzatib borayotganini anglab, qochib ketishadi. Marti Denini qabrlardan biriga kirishga majbur qiladi. Ular u yerdan chiqishganida zombi parcha-parcha bo'lib polda yotgandi. Bu yer qabrga emas, ko'proq elektr paneli o'rnatilgan metal qutiga o'xshaydi. Marti uni faollashtiradi va poldagi eshikni ochadi va ularni qutiga o'xshash liftga olib chiqadi. Ular unga kirishadi va lift har xil yo'nalishda aylana boshlaydi. U bir necha soniya to'xtaganda bo'ri devorga urilib ularga yetishga harakat qiladi. Keyin lift yana harakatlarni boshlaydi va har safar to'xtaganida Marti va Deni yangi yirtqich hayvonni uchratishadi. Deni yirtqich hayvonlarni yerto'lada ko'rgan narsalari bilan bog'lay boshlaydi va qo'g'irchoqbozlar ularni nima o'ldirishini tanlashganini tushunadi. Bu yerda yuzlab yirtqich hayvonlar shou uchun o'z navbatlarini kutishmoqda. Texniklar esa qanday davom etishni muhokama qilib, vahimaga tushadi. Lift nihoyat to'xtagach, eshiklar ochilib, Denini olib ketmoqchi bo'lgan qo'riqchi paydo bo'ladi. Biroq zombi qo'li yigitni ushlab oladi
va Martiga uni urib nokaut qilishga imkoniyat beradi. Keyin ular pichoq va qurolni olib koridorga chiqishadi. U yerda ayol ovozi. Ular katta tajribani bir qismi ekanligini tushuntira boshlaydi va ularning vazifasi qadimgilarni tinchlantirishlarini aytadi. O'sha paytda ko'p qo'rqchilar paydo bo'ladi. Shuning uchun Deni va Marti kichik nazorat xonasiga yashirinishadi. Deni panelni payqaydi va tugmani bosadi. Bu esa barcha yirtqich hayvonlarning qafaslardan qochishiga sabab bo'ladi. Endi yirtqich hayvonlar soqchilardan tortib olimlargacha yo'llarda uchragan har qanday odamni o'ldirisha boshlaydi. Asosiy boshqaruv xonasida elektr quvvati o'chadi va nimadir eshikni sindirmoqchi bo'ladi. Marti va Deni to'satdan ajdahodan qo'rqib ketishadi. Ular qochib ketishadi. Ularni tutmoqchi bo'lgan yirtqich hayvonlarga o'tishadi va devordagi teshikka kirishadi. Tunnel ularni boshqa xonaga olib boradi. Boshqaruv xonasida Garri va Vendi favqulodda tunnel eshigini ochishga harakat qilmoqda. Daniel qo'rquvlar tomonidan o'ldiriladi, ya'ni ruhlar. Lekin o'lishdan oldin u Steve yiqitgan granatani ishga tushiradi. Yerda yirtqich hayvon uni o'ldirishdan oldin Steve dengiz odamini nihoyatda xunuk ekanligini ko'rib, hafsalasi pir bo'ladi. Shiftni yorib ulkan kalmar Vendini olib ketadi. Garri nihoyat favqulodda eshigini ochishga muvaffaq bo'ladi va u yashirin tunnel bo'ylab yugurib tasodifan Denini pichog'iga uriladi. O'limdan oldin Garri Denidan Martinni o'ldirishni so'raydi. Shundan so'ng Marti Deniga qurol beradi. Ular tunnel bo'ylab yurishadi va 5 ta ulkan tosh o'ymakorligini topishadi. Ularning 4 tasi qon bilan to'ldirilgan. Deni har bir o'ymakorlik do'stlari ekanligini va bu qurbonlik marosimi ekanligini tushunadi. Martin nega ularni tez va to'g'ridan-to'g'ri o'ldirmaganliklariga hayron bo'ladi va Denini ularni jazolashni xohlashini ta'kidlaydi. To'satdan oldingi ayol ovozi ularning yoshligi uchun jazolaganini tasdiqlaydi va direktor paydo bo'lib, bu marosim qadimgilarni tinchlantirish uchun yaratilganini tushuntiradi. Ular laboratoriya ostida uxlab yotgan ulkan yovuz maxluqlar va agar marosim tugallanmasa, ular yer yuzini yo'q qilishlarini tushunishadi. Quyosh chiqishiga atigi 8 daqiqa bor. Shuning uchun Marti boshqalar omon qolishi uchun o'lishi kerak. Marti dunyo o'z do'stlarining o'limi hisobiga yashashini istamaydi. Lekin Deni kechirim so'ragancha Martinga qurol qaratadi. Shu payt Denining orqasida bo'ri paydo bo'ladi va Marti uni ogohlantirish o'rniga uzr so'raydi. Bo'ri Deniga hujum qilib, qurolni tashlab yuborishga majbur qiladi. Direktor va Marti bir vaqtning o'zida uni olishga harakat qilishadi va Marti direktorni itarib yuboradi. G'alaba qozonadi. Keyin u bo'riga o'q uzadi va u qochib ketadi. Direktor Martinning orqasidan keladi va xonada bolta bilan zombi paydo bo'lganda urush boshlanadi. Deni buni ko'rib, Martinni ogohlantiradi. Shuning uchun zombi boltani ko'targanda Marti direktordan qalqon sifatida foydalanadi va uning o'rniga u o'ldiriladi. Marti ikkalasini platforma chetidan tepib yuboradi. Direktor va zombi marosimning bir qismi bo'lmagani uchun yer bir necha soniya tebranib qadimgilarning uyg'onishi haqida xabar beradi. Oxirini kutayotib, Marti va Deni bir-birlaridan kechirim so'rashadi va oxirgi marta chekishadi. To'satdan bahaybat qo'l yerni yorib tashqariga chiqadi va film shu yerda poyoniga yetadi. Yana o'sha gap, video yoqqan bo'lsa like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Bundan da qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Xayr ko'rganda ko'rishguncha sog'u omon bo'ling. Barcha filmlar Telegram kanalimizda.